Tavasav bil haqqi va tavasav bis sabr deyilyapti-da. Sabrli insonga berilar ekan har bir narsani yaxshisi. Hamma narsani asali, rizqni ham, hayotni ham, umrni ham, go'zallikni ham, ne'matni ham, вообще mana shu eng haligi baxtli bo'lishi, high klassidagi film, hammasini sabrli odamga berilar ekanda. Faqat sabrdan oldin sinov beriladi, естественно. Keyin duo qilayotgan paytda "Parvardigor, menga sabr bergin" deb bo'lmas ekanda, sabrga yarasha sinov yuborar ekanda. Keyin duoda ham juda katta ekanda, biz duo qilayotganlarimizda ham ko'p xato qilar ekanmizda. Fozil qori akam rahmatli juda ko'p gapirardilar. Fozil qori, Yosin qoli o'g'ri: "Duo qilayotganingizda, bolam, chiroyli duo qiling, go'zal duo qiling. Shunchaki amin, Allohu akbar bilan turib ketib bo'lmaydi. Amin deganingizda, siz bilasizmi, butun mundoq qilib qanoti bilan yer yuzini yopib qo'yishi mumkin bo'lgan farishtalar qo'lini ochadi. Shunaqa katta qanotlar ochiladi o'sha paytda. Foydalanish kerak bu paytda. Go'zal duo qiling, chiroyli duo qilishni o'rganing" deb o'rgatardilar, aytardilar.